Qor yog'ishini qaranglar, mana Bolgariyada. Mana подработка ish chiqib qoldi, mana ishga keldik. Qo'shimcha ishga. O'chashganda qor ham yog'ib yubordi. Kecha yomg'ir yog'yapti turuvdi. Qorga aylanib ketdi mana. Katta склад ga keldik. Qorni yog'ishini qaranglar. Mana shu склад da ish bor ekan. Kecha ham ishlavdim. Sheriklar bilan mana bugun ham keldik. Katta kanцтовар склад ekan. Buyog'i полный dala. Buyoqlarda zavodlar bor ekan. Bu tomonlarda. Mana shuncha mana канцтовар mahsulotlari. Ha. Uchta склад ekan. Bitta, ikkita, orqa tomonda yana bitta bor.